Assalomu alaykum, hammaga xayrli do'stlar. Biz Tojikistondamiz yana do'stlar. Xabaringiz bor do'stlar, biz Dubayga safar qilganmiz. Bir oilaga do'stlar videorolik joylagan edim. Mana shu oilaga do'stlar bugun tashrif buyurib keldim. Oilani xabar olamiz va do'stlar xudo xolasa ularga pul yig'ilgan ekan do'stlar. Bugun pullarni beramiz va barcha o'zi nima deydi? Sizlarga rahmatnomasini aytmoqchi. Albatta kattakon rahmat Ro'za Ramazon oyida shuncha qo'ldan kelgancha hammaga rahmat. Eng qizig'i bir inson qo'y beribdi. Shunisiga xursandmiz. Ro'za Ramazon oyida mana shu maydagina beayib go'daklarning rizqiga yig'ilganiga shukr opa. Shanga assalomu alaykum. Bunodan o'qib qo'yasiz. Yaqin olib gapiraverasiz-da. Qandaysiz? Salomatsizmi? Charchamay go'daklarmi, yashasizmi? Mana atagan narsa xalqning sizga yig'ib bergan yordami shu Ro'za Ramazon oyida. Nima deysiz vatandoshlarga? Eng birinchi assalomu alaykum vatandoshlar, yurtdoshlar, hammalaringizga kattadan katta rahmat, shuncha yordam qilsizlar. Shu Ramazon oyida ming marta rahmat hammalaringizga. Ana nima niyatlaringiz bo'lsa, niyatlaringizga yetdingizlar. Xudo bundan ham ziyod qilsin sizlarni. Rahmat. Ana yangi nasib qilsa mana xil o'zgarish pul karta mana bu sabab oilaga kelish bu yerda bir vraj bola bor meni yaqin bir akam bu vraj patient shunda o'tganda yordam berib qo'ldan kelgancha yordam berib yuradi Ulug'bek qo'ldan kelib shu insonga bir poddershka beraylik juda ham qiyin yashaydi deganligi uchun kelib mana shu oilaga shu bola sababli puldab kelib turibmiz ya'ni karta shu yoqdan o'zlarining hamsoyalariniki Moskvadan bir balani bu doktor iltimos qilib qo'yib nima deydi pulni yig'ib olib kelib berdik men Dubayda edim bu opani hamma nomerini so'rashyapti sizlar telefon yo'qmi telefonim buzilib qolgan edi bor edi shundan beri yo'q yana eshitdim bir qo'y olib kelibdi deb eshitdim bu yerga birov qo'y beribdi qayerdan ekan u Qumsangirdan ekan. Qumsangirdan? Qumsangirdan ekan. Rahmat og'ayam. Xudoyjon, uning ham nima niyati bo'lsa niyatlariga yetsin. Bundan ham ziyod bo'lsin. Qo'yma qo'shqar. Qo'y. Do'stlar, bu yerda bir situatsiya bo'lgan. Avvalambor qishloqdan kelib ko'rgan inson 100 so'm, 200 so'm, 500 so'm yordam berib ketyapti. Qishloqlari ham to'xtagani yo'q. Ya'ni bir Qumsangir tomondan birta cho'pon akamiz mana shu oilaga qo'y olib kelgan ekan. Albatta mana shu qo'yni xudo xolasi mana shu bolalar uchun, go'daklar uchun olib keling. Mana shu bola borib mashin bilan mashin zakka sovib kelibdi Abdulla aka. Mana shu qo'y xudo xolasi aka ismi kim qo'y berganing? Ushla, ha? Qayimmi kim? Ha? Ha? Otini bilmaysiz. Ismini ham bilmaysizmi? Shunda beraman keyin. O, qo'y yomon ekan qo'bul. Ha? Katta qo'y berdi. Qumsangir akamizga rahmat. Aka, biringizga ming bersin. Qo'ylaringiz vest tovda egalasin. Qumsangirning tovidan chiqmasin. Siylabsiz, sizni xudo siylasin. Bu oiladan nomerini so'raydi. Kommentarlar ko'ryapman. Telefonlar ham yo'q ekan. Ana Xudo xolasa yanga bu pul xudo xolasa oshxona o'zlaringizga sharoit qilib olib bo'ling meni yashasangizlar bo'ladi bu xalqning albatta yordami endi nima deymiz yana qo'ldan kelgancha telefon men o'zim bitta sizga o'zimdan podarka bitta o'zim cho'tki telefon olib kelib beraman doktorga beraman xudo xolasa anav qiladi shu insonga yordam bergan hammalaringizga rahmat sog' salomat bo'lingizlar Просто bu videoni chiqarmas edim. Bu yanga men chunki bu yerda emas edim. Dubayda ekanligimda qo'ygan edim. Shu kirib o'tdim, xabar olib, pulini bolalar chiqarib, tayyorlab olib kelib hozirda berdik. Shu uchun bu ayolga xudo xolasi xalqqa rahmat. Yana yordam berishatir. Birov qo'y beryapti. Birov do'stlar kiyim olib kelib beryapti, birov pul olib kelib beryapti deydi. Nashi insonga imkon qadar yordam berganlarning hammasiga nashi ming marta rahmat. Yaxshi tilagingiz.
Yaxşı tilagim şu hammalari nima niyat bo'lsa niyatlariga jetsin. Xudoyjon bundan ham ziyod bo'lib jirsinlar. Kam bo'lmasin. Denleri sağ olsun. Ballarının rahatını görsün. Amin. Allah'a kibar. Rahmet. Yenge sizge hem sağ salamız bulunuzlar. Yaxşı günge işletinizdir. Valla sizge hem rahmet. Şunca yardım kop, baş bop arıga kıldınız. Mümmette rahmet. Sizden ballarınızın rahatını görün. Bundan hem ziyat bop cürün kudayacağım. Abi zaten yende pulu cayman işletti. Bir şarayet kıvalı geçseğinizler. Kuda kalesi yana oraza çıksa yana kuda rızkını bereydi. Kuda kalesi hem ez yakşı getirdi. Mayla, sağ olunuzlar dostlar. Biz şu bugün xonadan kelib sizlerge ma'lumotni aytib o'tmoqchiman ki, mana şu yardım berganlarga hammasiga rahmat. Xudo xolasa, dostlar, imkon qadar qo'ldan kelguncha xizmatdamiz biz yana ko'rishamiz. O'zingizga ehtiyot qiling.